Assalomu alaykum. Mana bugun agrobank kasblarining navbatdagi tadbirkorlardan uchrashuv bo'lmoqda. Yechiladigan masalalar bo'lsa, hammasini joyida yoki muddat berib yechishimiz mumkin. Keling birinchi. Keling, aytsin. Boqiyev Toshpo'lat Xushovich fermer xo'jaligi rahbariman. Boqiyev Toshpo'lat Xushovich. Xushovich. Fermer xo'jaligi rahbariman. 2024-yil boshlangan beyin oldim. 3 milliard 600 million. Ha, o'tgan olgan. Ha, 2024-yil. 2025da? 2025da hozir klass 260 kambayon 2 milliard 550 million olyapmiz. 250 million ha? Boshlang'ich to'lovga u. Yo'q, o'zi jami to'lovi 2 milliard 550 million. Ha, 2 milliard. Boshlang'ichi 510 million. Hodisadan shunda 510 million. 510 millionga kreditga ariza berdim. Hozir javoblari hali kelgan yo'q, kelyapti. Hujjatlarni to'g'ri taqdim qilgan. Hujjatlarimni 100% taqdim qildim. Bu kredit bo'yicha muammo yo'qman hech qanaqa. Hujjat taqdim yaxshi ha? Ha? Hujjat taqdim yaxshi ha? Ha. Dellar istiqomat juda yaxshi ko'rilgan hammasi. Bo'ldi, demak to'liqchadan taqdim qilgansan. Ha, to'liq. Bo'ldi, sizga Kreditlarni taqdim belgilangan muddatda telefon qilishadi qishloq xo'jaligi bo'limi xodimlari. Garovlar taqdim qilgan bo'lsangiz bo'ldi. Bo'ldi, garovlari hamma hujjatlari bo'ldi. Sotibasiz. Keling. Assalomu alaykum. Kelinimni kredit olmoqchi edim. Kelin zavodda? Ha, o'zim ta'minlashmoqchiman, band qilishmoqchiman. Kim kelin? Qalandar va Qunduz. Qancha olmoqchisiz? 30 million. 30 million? Ha. Ha, o'z-o'zi band qilgan fuqaro sifatida, shaxs sifatida. Ha, shaxs. Hozir bizda kredit mahsulotimiz bor, 50 milliongacha pul mahalla loyihasidagi mahsulotimiz bor. Unda garov qo'yib berish kerak, garov kafil qo'yib berish kerak. Kafilingiz bor, ha? Bor. Kafil. Ha, hammasi bor, Kafil bor. Ha. Ha, nima maqsad olmoqchisiz kreditni o'zi? Chorva o'rnatish. Chorva. Mayda mol olasizmi, katta mol olasizmi? Kattasi. Kattasi, ha? Keling opa.